ishonch do'konlar tarmog'i o'z geografiyasini kengaytirdi. Bu safar Xorazm viloyatida, ya'ni Urganch shahrida birinchi filialning ochilishi bo'lib o'tdi. Kompaniyaning 11 yillik tarixi davomida bu 33-chi do'koni hisoblanadi. Yangi filialni ochishdan asosiy maqsad aholiga imtiyozli to'lov asosida xizmat ko'rsatishdan iborat. Shuni ta'kidlash kerakki, savdo markazining ilk ish kunida tashrif buyuruvchilar uchun chegirmalar va bonuslar taqdim etildi. Tadbir bayramona muhitda bo'lib o'tdi. Tashrif buyuruvchilar ko'p bo'ldi. Turli xil tanlovlar tashkil etildi. G'oliblarga esdalik sovg'alari topshirildi. Ishonch do'konlar tarmog'ining Xorazm viloyatidagi birinchi respublika bo'yicha esa 33-chi filiali o'z ishini boshladi. Savdo markazimizda keng assortimentdagi mebel va maishiy texnika jihozlari, sport anjomlari, musiqa jihozlari, avtoehtiyot qismlar, xo'jalik mollari va qurilish materiallarining 7000 xildan ortiq mahsulotlarini byudjet tashkilotlari xodimlari hamda pensionerlar faqatgina fuqarolik pasporti bilan tashrif buyurib, muddatli to'lovga xarid qilish imkoni mavjud. Kompaniyamizning asosiy maqsadi tez va sifatli xizmat ko'rsatish orqali viloyatimiz aholisi turmush tarzini yanada rivojlanishiga va yuksalishiga o'z hissasini qo'shishdan iborat. Urganchda aholiga xizmat ko'rsatish bilan bir vaqtda Ishonch savdo markazi 80 ta yangi ish o'rni yaratdi. U yerda asosan yosh yigit-qizlar ishlaydi. Yulduz G'anijonova ham yaqindagina ushbu savdo markaziga ishga joylashdi. Men Ishonch do'konlar tarmog'iga ishga kirganimga bir oy bo'ldi. Sotuvchi maslahatchi bo'lib ishga olindim. Bir oy davomida Ishonch do'konlar tarmog'ining Guliston filialida malakali mutaxassis xodimlar tomonidan mijozlarga xizmat ko'rsatish bo'yicha bilimlarni o'zlashtirdim. Ushbu kompaniya menda juda yaxshi taassurotlar qoldirdi. Sababi barcha xodimlar o'z ishini sevib ishlashi uchun hamma shart-sharoitlar yaratilgan. Bundan tashqari, toza va o'zida ish joyi, bepul forma, bepul tushlik va malaka oshirishlar menga juda ma'qul bo'ldi. Do'kon ochilgandan so'ng, xaridorlar mahsulot turlari va ularning narxlarini ko'rib mamnun bo'lishdi. Masalan, mana magazinimiz juda ham ajoyib, ochilish marosimida qatnashdik, menga juda ham yoqdi. Buni tashkillashtirganlar uchun katta-katta rahmat aytaman. Ochilish marosimi zo'r bo'ldi. Hamma narsa arzon. Qulay, aslonni qulay odamlarga. Qulay taraflari yaxshi. Savdo majmuasi ochilgandan so'ng, darhol birinchi xaridlar amalga oshirildi. Za hozir mini pech xarid qildik. Yana dostavka bepul ekan. Xursandmiz. Urgan shahrimizda shunday chiroyli joy ochilganidan. Omad ishlarini. Ishonch do'konlar tarmog'i tez sur'atlar bilan rivojlanmoqda. Masalan, 28 iyun kuni Qarshi shahrida, 30 iyun kuni esa Shahrisab shahrida ham filiallarning ochilishi rejalashtirilgan.